Voy. İyi, Serdar. Kimni chizding? Tanimadingizmi? Bu siz-ku? Iya. Men mamma. Ha. Nega kiyimlarimni bo'yamadingiz? Chunki siz har doim oppoq xalat yurasiz-ku. Ha. Chinarli. Yaxshi. Chiza qol, Maryam. Chizish yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Endi nimani rasmini chizsam ekan? Bog'cha opa, qarang, bo'yab keldim. Bog'cha opa. Bog'cha opa. Sardor nima qilmoqchisan? Voy, Sardor nima qilyapsan? Yuzis. Kechirasiz. Jiyanim juda sho'xda. Qani, tez kechirim so'rachi. Kechiring, boshqa qilmayman. Hech qisi yo'q, bo'lar joni dilim. Sardor juda ham aqlli bola. Men ham shuni aytaman. Amakim bo'lsa meni doim urushganlar urushgan. Ha, mayli. Biz bora qolaylik. Qani, ketdikmi? Ketdik. Hayır. Sog' bo'ling. Hayır. Azizaxon, nima qilyapsiz? Hovlini supurib qo'yay degandim, Ovsinjon. Qiziqsiz, uyimizda xizmatkorlar bor-ku. Joningizni qiynab zarilmi sizga? Bekor o'tirib ham nima qildim? Mayli, mayli. Salim opa. Labay. Nozikka ayting, achchiqqina ko'k choy damlab yuqoriga olib chiqsa, xo'p. Ovsinjon, charchamang. Ha. Naqa Aziza supurmang, nozik chiqib supurib qo'yadi. Qo'ying. Supuraman. Supurma, supurma. Tuba qildim. Ibrohim aka! Bildim sizligingizni. Ko'rdim. Chiqing bu yoqqa. Nima qilganingiz bu? Boshqa ishingiz yo'qmi? Hozir ko'rsatib qo'yaman barg tashlash qanaqa bo'lishini. Shoshmay turing. Yo'q, hazillashdim. Ochilsang-chi. Thank you.
برک آتش منش نخبولده عجب ببته السلام علیکم که نیه علیکم السلام یخش گلدیز ما اسلام ها یخش رحمت تینشلی میکن گستیم اصلا بگون کیفیه تیز یخشه Opa, to'g'risini aytaymi? Bo'yanmasdan yurganimga o'zimni noqulay his qilyapman. Xuddi o'zimga tor kiyim kiyib olganga o'xshayman. Nega endi? Ana aytmadimmi? Siz ham menga battar tikilib, xijolat qilib qarayapsiz. Tavba qildim. Yaxshisi yuzimni yub tashaymikin, ha? Yo'q. O'zingizga juda ham yarashib turibdi. To'g'risini ayting. Rostdan yarashib turibdi. Ana bo'ldi. O'z chiroyli qizman opa. Nima kiysam yarashadi? Ko'stemas. Uchrashuvga ketyapman. Rostdan? To'g'ri aytayman. Siz kechi. Hatto o'zim ham mahliyo bo'lib qoldim. Qo'ysiz chopa. Rostdan aytayapman. O'zim. Opa. Asochimni buzdingiz-u? O'zi zo'r qilgandim shuni boru, zo'r qilgandim. Meni mekin deb mana qo'rqitvordingiz. Opa, demin. Bo'ldi, deymadi. Kechirasiz. Opa, undan ko'rasi yuqsin qiling. Aytib qo'yay, oyog'im yengil meni. Oldin esini masizni uzatib olaylik, keyin bir gap bo'lar. Opa, ko'nglim sezib turibdi. Mana shu galgi uchrashuvim menga baxt olib keladi. Tushga ishonasizmi opa? Albatta ishonaman. Hammasi tushimda ayon bo'lgan. Menchi dunyodagi eng baxtli qiz bo'laman opa. Mana ko'rasiz, umrimni yarmini jufti halolim bilan butun dunyoni kezib chiqaman, ha? Uni ko'rinish qanaqa o'zi? Opa, qattan bili. Endi ko'raman uni. Hozir bir-birimizni ko'rib, mahliyo bo'lib. Opa, kech qolyapman. Hali uni ko'rmaganmisiz? Ha, endi ko'rishamiz-da. Bir-birimizni ko'rib, sevib qolamiz. Ha, bo'ldi, ket bora qoling. Toliz yorug' bo'lsin. Menga qarang. Boshimni qotirmay, xo'pmi? Butun boshli maktabda bitta meni bolam o'qir ekanmi? Erim senlarga sog'in sigirmi? Topayotganini yerdan supurib olayotganda gapirasanlar? Yordam beraman degan bo'lsa, yoqasiga yopishib olib, pul so'ra degan emas-ku. Kutubxonani boyitish kerak bo'lsa, ana maktab fondi hisobiga boyitinglar, tushunarlimi? Meni erim cho'ntagi evaziga emas. Ha, aytgancha. Yana bir gap. Agar bu gap erimning qulog'iga yetib borgudek bo'lsa, bilasan nima bo'lishini. Saida. Voy, rahmat sizlarga, rahmat. Arzimaydi. Arzimaydi. Albatta erimga rahmatingizni yetkazib qo'yaman. Siz ham salomat bo'ling. Bo'pti. Xizmatlar bo'lsa bemalol qo'ng'iroq qilavering. Voy, adajonisi. Yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Kim bilan gaplashyapsan? Voy. O'g'lingizni maktabidan qo'ng'iroq qilishdi. Siz saxovatpesha odam ekan deb rahmatimizni yetkazib qo'ying deyishdi. Ha, endi qo'limizdan kelganicha yordam beryapmiz-da, xotin. Ha. Charchamadingizmi? Qorningiz ham ochib ketgandir? Saida, sen achchiqqina choy damlab ber, men yonib chiqay. Albatta, o'zimni boyvachcha erim. Yuring. Ana. Ha, qizim. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yiqilib tushdim. Ha, shunaqa. Yaxshi ehtiyot bo'ldi. Yoshda. Oy. Hozir. Hozir.
voy. Voy, voy, voy. Voy, voy. Voy, Xudoy mi. Hiç kimiyor mu? Hiç kimiyor mu? Hazır. Siz? Uyaldırmayın. Hey bollar. Qani bo'ldi qilinglar. O'tirib ovqat yeb olinglar. O'tiringlar bollar. Bo'ldi qilinglar dedim. Qaynijon. Qo'ying. Mana bu sizga. O'z oti bilan bola-ku. Bosh og'ri. Bola. Oling. Ismoilxon. Bu bolalarni shovqini yoqmay qolgan bo'lsa, demak uylanadigan paytingiz kelibdi-da. Uylanadigan payting bo'pti deysinda-da. O'tib ham ketdi yo'q. Ustlaringni, bularingni tez bo'llaring. Shaydon. Nozik. Voy bolalarni ovqatlanishga olib boring. Ha, hozir, hozir. Qani, bo'la qolinglar. Turinglar, turinglar, ketdik. Ismoilxon, voy kichkina, o'qiyman dedingiz. O'qib yura qolinglar, yur. Magistraturani ham bitirdingiz. Endi vaqt kelgandir. To'g'rimi, dadajonisi? To'g'ri. Haq gapni aytdingiz, onajonisi. Har bir ishni o'z vaqtida bo'lgani yaxshi o'g'lim. Endi o'g'lim, gap yo'q, uylanasiz. Ha? Qo'lga tushdingizmi erkin qushcha? Ha, biz ham edik sizdek. Siz ham endi bo'lasiz bizdek. Toba. Bunga ovqat bo'lsa bo'ldi. Yashashdan maqsad ham yo'q bechorani. Osh bo'lsin. Alo, Asal qiz mi bu? Nima? Asal qiz mi? Kim bilan kelgansiz? Ko'rmayapman. Kim bilan kelgansiz? O'zim kelganman. Hammangizni ko'rdim, sizni ko'rmayapman-u. Voy bu, hammangiz mi bu, siz mi bu? Kim bu? Namuncha xunisiz, vashshe. Karotchi menga yoqmadingiz, xo'pmi? Namuncha xunay bo'lmasang, aptinga qara. Normalni bollar qaramaydi senga. U bu yordam kerak emas, yaxshi qiz.
Zahar bor mu zahar? Ovqat juda ham shirin bo'pti. Mayl dedi. Uylanaman. Kelishdik. Faqat fransuzchaga. I? Kelishdik. Fransuzchaga? Juda yaxshi-da. Shu bahonada biz ham fransuzchani o'rganamiz. Nima dedilaring? Toba. Oyo. Men uni fransuzchani bilmayman-ku. Ovsinjon, imo ishora bilan gaplashasiz, imo ishora bilan. O'zim o'rgatib qo'yaman, xo'p. Ey, gap ko'paytirmanglar. Ismoilxon, endi bo'ldi. Xabashka bo'lsa ham uylanasiz. Uylanasiz, uylanasiz. To'g'rimi, dadajon? Qani? Toppa to'g'ri. O'zi oilamizga bitta xabash yetishmayapti u. Shuni ayting. Bo'lsa bo'pti-da. Aka. Men ham oyjon gapiga qo'shilaman. To'g'ratasiz, oyjon. O'zi hamma gap baxtda. Hozirdan ichim qizib ketyapti. Tezroq o'sha kunlar kelsaydi, oyi. Ovqat yeying. Hamma o'zi qilindi. Nima balo bu uyda Ismoildan boshqa odam yo'mi? Uylanadigan bo'lsa, faqat men topgan qizga uylanadi. Ishqilib oyjon, qo'layog'i chaqqongina qiz uchrasin deb sizga. Xuddi menga o'xshagan. O'zi sizga kelin bo'laman degan qizlar tiqilib yotibdi. Bo'ldi, bo'ldi. Agar xohlasangiz, ana qo'shni Rahima opani qizini kelin qiling. Rosa zo'rchivar. Shunaqa qo'layog'i chaqqon, shunaqa kiyimli tikadi. Voy sandiqdan necha yildan beri yotgan materialni chiqarib bersiz. Azizaxon, o'qing. Ana gapirmang, kelin. Bo'ldi, bo'ldi. Alif bilan kaltakni farqiga bormaysan, modani qayerdan bilarding? Senga qolsa qopni ham eng so'nggi moda deb kiyib ketaverasan. Ismoilxon? O'h. O'zimiz qiz qidiraylikmi? Yo, o'zingiz. Ha, to'g'ri. Ismoilxon g'ururli yigit. Biz topgan qizga uylanadimi, yo'mi? Ko'rib, bilib, sinab. Ana undan keyin uylanishi mumkin. To'ppa to'g'ri. Mana, endi to'g'ri gap bo'ldi. Ha? Kennoylari doim Ismoilxonning yonini olib turadilar. Xo'sh, Ismoilxon. Azizaxon, mana shu nonni ham qolgan sho'rvangizga bo'ktirib, bo'ktirib yeyvoring. Oling. Yo'q, o'zingiz yeyvering, dietada men bilasiz-ku. Dieta? Ha, aytdim, ozib qopsiz. Ha, o'zibman da oyjon. Juda ham ozib ketibsiz. Ha, Ismoilxon jim bo'lib qoldingiz, nima? Shartimiz og'irlik qildimi? Ayyo, dada. Aytdim, uylanaman, faqat kelin bolam o'zim topaman. Mayli, mayli. Shu yildan qolmasa bo'ldi. Qani, ovqatga qaranglar. Olinglar. Ha, nima bo'ldi? Oyi, nimaga meni tug'dingiz o'zi? Bu nima deganing? Endi nafasingni shamol uchirsa nima bo'ldi yana? Meni ham boshqalarga o'xshab baxtli bo'lishga haqqim bormi yo'mi o'zi? Ay, har xil gapni gapiravermagin. Xudoga xush kelmaydi. Ko'p valdiramasdan bolam, tur. Bor, yuzingni yuv. Ha? Tinchlikmi, opa? Yo, bu galam uchrashuvingiz o'xshamadimi? O'zi qachon o'xshagan? Nima dedi? Siz oldingizda bu narsa o'qib bo'lmaydimi? Yo, shunchalik semizmi? Yo, shunchalik xudomanmi aytgan? To'g'risini ayting. To'g'risini ayt. Nima desam ekan?
ikkalasidan ham bir shingizdan bor. Haligi sal besuni qo'yaramisiz? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Menga qara. Hozir dadangning kayfiyati yaxshi. Qo'shimcha darsim uchun deb 1 million so'rasan, xo'pmi? Oyi, o'zi yaqindagina qo'shimcha darsim uchun deb dadamdan pul olgan edim-ku. Chim. Yana boshqa fanga deb so'raysan. Agar so'ramasang, xafa bo'laman. Xo'p, oyijon. Opamni ko'ngliga qator otayapsanmi? Tushida ham yig'lab yotibdi. O'yin tamom. Ertadan o'yinning shartlari o'zgaradi. Bo'ldi. Bo'pti. Xayrli tun. Mening oqatdagi shahzodasini kutayotgan. Oppoqini. Dumboqini opajon. Салют. Опа. Ассаламу алейкум. Мехрабон ата жаным. Ой. Дадасы. Ой. Қайерлерде юрсан? Дадасы. Қайманда оқшаған. Айтамыз. Бадамдағаны. Дадасы. Сізге оқшаған адам болайын. Қойдық. А? Орғаныңыз сізді. İçeri gözünü, hayvan! Oldu! Vurmak için misiniz? Vurayım! Oldu! Pajalist! Pajalist! Oldu! Ne mahkaklıysınız mı yanda olmasın? Oldu! Ne mi izge girilesin, otacan? Hı? Mamaş ne izge mi? Yok kurup koyuyken uçaz ki izge mi? Halesem, bir sekundda kurge elerde taşıyım ben, çün deyiz? Beni uzgertir almayısınız. Doktayım ayıcam. Beni barımca kabul kılıyla, hop mu? Halesiyle şu, halamasıyla keteme. Benim için bu hayat, safsata, çün deyiz? Puf! Safsata, ha, şunaqa. Bo'ldi. Yig'lamay oyijon. Yur, o'g'lim. Yur. Yur. Balki sen haq tursan. Sardor. Sardor. Shoshmasang-chi, to'xta. Kirmayman. Baribir bog'chaga qochyapsan, ha? To'xta. Kirmayman, kirmayman. Baribir bog'chaga kelmabdilar. Sardor, muncha tez yugurasan? Ha? Sardor, quloqsiz bo'lib ketyapsan.
Xo'sh. Ha, yaxshi bola bo'lishga va'da bergandingku. Ha, bog'chapan hozir keladi. Bog'chapan baribir yo'q-ku. Kemasala kirmayman. Baribir uyga ketaman. Ketaylik, amaka, ketaylik. Yo'q, sizning ishxonangizga boraman. Yaxshi. Amaka, keta qolaylik. Hozir. Iltimos. Yana 5 daqiqa kutamiz, keyin ketamiz. Kelishdikmi? Qani? Qayoqqa? Ana, haliyam Iroda opam kelmabdilar. Endi uyga ketaylik. Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Ha, yaxshi ko'raman. Demak, yana ozgina kutamiz. Op. Iya. Ana Iroda opam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr, kech qoldim. Iroda opam. Siz kirmasmish. Ha, mayli. Biz qaytib ketaveraylikmi? Ketib qoldi. Yo'q. Nega? Qo'rqimdan kelyapsizlar deb o'ylabman. Qani kela qol. Kela qol endi. Op. Yana omakenga narsa oldiribsan. Sizlar olib berdilar. Qaymoqligi ham bor, g'ushyonkaligi ham bor. Buni sotib o'rgli. Bularni o'z pishirganmisiz? Ha, albatta o'zim pishirganman. Yesiz o'zingizda yeriydi. Olo qoling. Qaysi birdan bering? Bir ham mazaliki. Hammasini olaman. Hazillashyapsizmi? Men hazillashmayman, opa qiz. Hammasini siz? Men sizga ancha arzonga beraman. Men sizga arzon qilib bering dedimmi? O'z narxiga olaman. Mayli. Mashinada bo'laman. Voy, to'xtab turing. Bu yerda juda ko'p-ku. Shunaqa odam bo'ladimi? Bir zumda hamma bulochkalarni sotib olsa. Mana hamma bulochkalarni sotib qo'ydim. Mana ola qoling. Yoqimli ishtahalar. Rahmat. Bu yerda sizni pulingiz juda ham ko'p ekan. Olib qo'yavering. Yo'q. Menga shuncha pul kerak emas. Birovning haqqi menga kerak emas. Ola qoling. Ismingiz nima? Ismim Go'zal. Bir ko'rgan tanish, ikki ko'rgan bilish. Har ehtimolga qarshi ismim Botir. Ko'rishguncha. Yana keltiring, xo'pmi? Har kuni ertalabdan shu yerda issiqini, qaynoqini bulochkalar sotaman, xo'p? Xayr. Xayr, yaxshi yetib oling. So'ragan dorilaringiz mana, hammasi bor, opa. Shunda qancha bo'ladi?
Hozir. Qaytimi kerak emas. Kechirasiz. Menga sizni pulingiz kerak emas. Birovdan qarz bo'lishni xohlamayman. Evaziga menga bo'lishga pishirib berasiz. Yura qoling. Rahmat. Sog' bo'ling. Tayyormi? Xo'sh. Ha, tayyorman. Aytganingizni qilib qo'ydim. Yaxshi. Agar aytganlaring ta'sir qilmasa, hammasini o'zingga yediraman. Siz aytganimday qiling, hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'ramiz. Bo'pti, ketdim. Shunchaki Ismoil bahona hammasini burnini bir yerga ishqalab qo'ymoqchiman. Har kuni ertalab butun hovliga tuz sepasan. Ismoil bilan to'ying bo'ladigan kuni chipta hamma narsalaringni tayyorlab qo'yaman. Sen to'ydan qochib ketasan. Sardor bog'chada 2-chi etajdan pastga qarab boshi bilan betonga sotdi. Ey, menga qara, chaynalmasdan tezroq gapir. Sardoringizni boshi yorilibdi. Baqirasiz ey. Oyi, nima qilib o'tiribsiz? Yuring, ketdik. Hovliqmang? Qayoqqa? Politsiyaga. Sen qatan bilasan ben ovqat yemaganim, ama ovqat yeb bo'ldim, qonim to'q bo'ldimi? Menga hali hech kim bunaqa qimmatbaho sovg'a qilmaganida. Vahima qilmang, hozir yetib boraman. Boramiz degin? Hozir yetib. Dugonasi yo'qmi-kani? Gaplashamiz. Ayol kishiga xop-xop, do'stinga yo'q. Shundaymi? Saydob, meni kechiring, iltimos. Mendan o'tdi. Bu oxirgi ogohlantirishim.